Men bilaman siz kitob o'qishingizni, biz ko'p uchrashganimizda qanaqa kitoblar to'g'risida gaplashamiz. Sizni hozir aytib bera olasizmi? Siz uchun top 3 kitob qanaqa? Bu masalan tomoshabinlar uchun kerakdir. Siz uchun именно yoki qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Da, top 3. Ko'pda kitoblar, yaxshi kitoblar ko'pda. Endi men top 3 emas, masalan, oxirgi o'qiganlarimni ayta olaman, yaxshiroqlarini. Chunki u masalan tomoshabinlar uchun aytaylik 10 yil oldin o'qigan kitobim ko'proq to'g'riroq kelishi mumkin masalanda. Lekin menga hozir oxirgi o'qigan kitoblarimni yoqqani masalan Trillion Dollar Coach degan kitob. Uni Erik Schmidt yozgan, keyin Rosenberg yozgan. Bular Erik Schmidt Google CEO'si, ya'ni general direktor bo'ldi ancha yil, 15 yilcha bo'ldi. U Bill Campbell to'g'risida yozgan, juda zo'r kitob. Bill Campbell bu o'sha Silikon vodiysini otasi desa bo'ladi. Eng zo'r coachlardan o'sha u hammani Steve Jobs anaqa coachi bo'lgan, ya'ni coach degani mentor bo'lgan, Google mentori bo'lgan, Google mana muvaffaqiyatli bo'lishiga sabab bo'lgan. U ko'pchilik uchun Nvidia'ni, yana boshqa katta korporatsiyalar, u Bill Campbell yana anaqani ham CEO'si bo'lgan o'z vaqtida. QuickBooks kompaniyasining oti Intuit anaqasi bo'lgan, CEO'si bo'lgan. Juda zo'r odam va o'sha to'g'risida uni shogirdlari yozishgan. Uni shogirdlari. Bu eski kitob, har doim aktual deb o'ylayman. Clayton Christensenni Innovators Dilemma degan kitobi, u Harvard universitetining professori, 2 yil oldin olamdan o'tdi. U ham juda zo'r anaqa disruptive strategy to'g'risida, ya'ni bozor o'zgartiradigan, strategiyalar to'g'risida zo'r anaqa qilgan. Keyin u kitobni yoqqandan keyin Harvardda kursini ham olganman men uni. Juda anaqa qiziq. O'lgandan keyin, o'lgan odam kursini olgan. Keyin chiqqanmi? Videolarida hammasi bor. Olib borishadi, polni o'sha yerda anaqalari bor, komandasi bor. Keyin nima bor yana? Keyin yaqinda o'qigan kitobim Bill Gates How to Avoid Climate Crisis. Bu o'sha u Microsoftdan ketgandan keyin yaqinda yaqinda bo'ldi, yozganiga o'zi yaqinda chiqdi kitob ham. Ya'ni o'sha klimat o'zgaryapti dunyoda. O'sha klimatni krizisini qanday qilib to'xtatish mumkinligi to'g'risida kitob yozgan. O'shandan keyin siz post qildingiz-da, Toshkentda havo yaxshi emas deb, menimcha. Havo Toshkent yaxshi emasligidan keyin qildi. Undan keyin chilarli. Undan keyin va undan keyin. Undan keyin. Okay. Keyin yana nima kitob bor? Yaxshi. Hozir o'qiyotganim, hali oxiriga yetkazmadim. Chris Voss bor. Chris Voss Never Split the Difference. Never Split the Difference. Qiziq kitob. Bu переговорlar, ya'ni FBI'da FBI investigator, negotiator bo'lgan. Ya'ni o'sha muzokaralar olib borish bo'yicha yaxshi kitob. Keyin undan oldin How to Get to Yes u yozgan, boshqasi yozgan negotiation bo'yicha kitob bor bitta, uni o'qigan edim. Bu уже u model eskirgan va yangi modellar to'g'risida yozgan. FBR'da ishlatiladigan yangi anaqalar negotiation. Keyin u ham parallel o'qiyman, hali tugatmadim. The Voltage Effect. The Voltage John ismi yo'q. Короче, u yog'i. U zo'r kitob. Zo'r kitobligi nimadaki, u olim, data scientist, ya'ni matematik modellar olimi va u Chicagoda ishlagan, keyin uni Uber ishga taklif qilgan. Uberda chief data scientist bo'lgan, ya'ni asosiy o'sha olimi, daniylar bilan ishlagan olim. Keyin uni Lyft olgan Uberdan, o'tda chief data scientist bo'lgan. Keyin u hozir Walmartda chief data scientist, ya'ni shu Amerikaning eng oldi korporatsiyalarini, eng anaqa oldi modellarini qiluvchi olim. Va uni kitobi The Voltage Effect degani qanaqa qilib proyektli kompaniyalar, masalan scale, ya'ni masshtablash Xiaomi'da, mana masalan bitta somsaxona qildingiz, kafe qildingiz, zo'r bo'lyapti-da. Voy, zo'r bo'layotgan ekan, shuni hozir yana 10 ta ochsam, masalan bitta somsaxona mana oyiga $1000 qoldiryapsa, 10 ta ochsam 10 ming qoldiradi deb o'ylaysiz, shunaqa emas-da, har doim. Va shuni tushuntirib beradi qanaqa qilib shunaqaligan. Chunki the voltage effectda ko'rsatadi, bir xil narsalar scale qilinmaydi, qiyin. Masalan, siz ochgan somsaxonangiz, masalan, qimmat somsa sotsangiz, eng boy rayondasizda va undan
qolgan rayonlar undan Masshtabroq. kamroqlashib boradi Ha. masalanda. Yoki bo'lmasam the voltage effect degani masalan bitta televizor yoqdingizda masalan elektrichеский обогреватель uyda yoqdingizda normal ishlayapti 220 kilovatda 10tasini yoqsangiz ana 190 ga tushib ketib qoladi-yu. 10 ta konditsioner yoqsangiz bilasizmi? Ana O'zbekistonda anaqa tokka anaqa tushib ketib qoladi-yu yozda ayniqsa. Xuddi shunaqa the voltage effect shunaqa tushib ketib qoladi. Anaqa unaqa bo'lmaydi bitta bo'lgandan keyin. zo'r 3 ta so'rovda 6 ta aytdilar, ranjitdilar. To'xtatmasak hozir 100 ta aytaveradi Akmal.